zamanı zaratkam yo kartochkasi to'lib ketgan ekan, kamerani uncha yaxshimas ekan. Sizga mana shu babbas burger arasiga gapirib bergim keluvdi. Juda ham yaxshi ekan bular. Bu islamskiy makanaqa restoran, zavedeniye. Etta gamburgerlari, hamma narsalari halol. Mani xo'jayinim juda ham qattiq yaxshi ko'radilar o'shatdi. Juda ham xushmuomila etdi bular. Hozir anaqam yopilib qoptida, kartochkasi to'lganiga videoga olmayapti. Rassa hey hey qilib sizlarga salomlar aytishgandi. Afsuski olinmadi. Hozir biz onam bilan boshqa joyga boramiz. Sushi yegani boramiz. Agar ochiq bo'lsa, menimcha ochiq bo'lsa kerak, hamma joy ochiq-ku onam. Bu ham HM'lerga o'xshagan byudjetni kiyim sotadigan joy. Menga bu yerda ham kiyimlari yoqadi. Juda ham yaxshi kartochkalari. Endi qanaqa mana shu uyga uchlarda kiyib yurishlarga yaxshi-da. Bu HM. Anu HM Home o'zi oldin yo'q edi. Yana o'sha HM Home ochishgan. Bu yangi ochilganda. HM Home ham ko'p narsalari menga yoqadi. Juda ham qiziq, yomon emas. Men bizda har doim o'rning vaqt yuradi, chunki kimdir o'g'irlasa, yoki kimdir urushib ketsa qattiq mashinalarni ajratib yurishadi. Endi men shu Samarqand darvozalarida ham rosa ko'p bo'lardi. Keyin yana bilasizlarmi, ona sizdanmi? Birinchi marta Qozog'istonda yashaganimizda mana shunaqa торговый центр ochilganda Апорт деген названиясы. O'shanda produktovoyga kirganimizda sumkalarni tashab ketinglar. Hozirgacha shunaqa? Yo'q, hozirgacha shunaqa. Hozirgacha shunaqa. Yo'q, o'sha shunaqa securitylar mana kassani mana shunaqa kutib turibdi. Hozirgacha turadi. Keyin mana misolchi, men esimda magazindan chiqqanimizda kassadan chiqib ketayotganimizda sumkamizni olib tekshirishardi. A kirishdan oldin iloji boricha katta sumkalarni olib qolishardi kassani oldida-da. Sizda o'sha anaqa yo'q, даже kassani oldida emas, spetsialniy tipa resepsion qilib qo'yishgandi-da. Voy, qoyil qolardim. Endi hozir men bu narsalarni eslasam, ajoyib tuyuladi. Hatto u paytlarda biz uchun bu normalniy bo'lsa kerak deb o'ylaganmiz, chunki biz Yevropalarda yashamaganmizda, bo'lmaganmiz ham Yevropalarda, shu boshqacha etdaligini. Keyin mana Yevropaga kelib, hamma narsa eslasa, voy toba deb. Hozir ona menga aytayotdilar, haligacha shunaqa deb. Bitta kosmetika sotadigan joy. Qizlar, mana qaranglar, mana bu probniklar. Men O'zbekistonda oxirgi marta 2016-yil bo'lganman-da. Men o'zim hozir bo'lganimni gapirib beraman. Toshkentda bo'lganman, O'zbekistonda. O'shanda men borganimda qatga borganim, adashmasam, nima deysizmi? Mega planetga borganman. Men o'zimga kosmetika olishim kerak edi, bir narsam tugab qoldi hozir. Esimda yo'q xullas. Etta Max vroch sotishayotgandi-da. И o'shanda men kelib qani nimalar olikan deb tekshirgani kelsam, tekshirgani ham qo'rqqandim-da, ko'rsanglar nima qilib turishadi. Telefon mana misolchi mana qarang, hozir mana keldi-da. O'sha sotuvchi qizni ko'ryapti, men videoga olaman, deb qarab kulib o'tib ketadi. Ну, то есть mana yordamim bularga hozir kerak emas. Bilmayman hozir qanaqa vaziyat, но o'shanda bir ham otim nima deb olib ishlatib ham ko'ramiz-da, qo'rqasiz, ko'zlik bilan qo'yda yeb qo'yishadi-da sizni. Albatta men juda ham yoqadi. Bir xillarda men aldamayman. Shoshilib kelayotgan bo'lsam, mana shu shistada ko'p bizlar ishimiz bo'ladi. Например, men asmotrlarim mana shu yerda-da, mana ibetga juda ham ko'p keladi. Ikki qat paytimda har bir oyda ikki martalab o'zilarim yashatga ko'p kelardim. Bir xillar shoshilib pomadalar surib olardim betdan. Yani tushni surardim. Masalan, men olaman-da, любой yaxshi qimmat brend, mana o'zlar ham bilsalar kerak. Hech kim menga indamaydi, olib ishlataman. Yoqsa olaman, yoqmasa olmayman. Hamma narsani bemalolmanda. Hech kim. Yo, bular testlar hammasi ochib qo'yganda. To'g'ri, yo, men aytmoqchimanki, bizga o'xshab, ana O'zbekistonda qo'rqmaysizda ishlatsa bo'ladimi, yo'qmi debchi. O'shanga menga juda ham yoqadi bentrasi. Qalam ekan. Bolam zo'r ekan. Tachilib kerak emas. Sababli biz sizlarga rekomendatsiya qilmaymiz testlarni qilishga, chunki ko'plar test qiladi, kimdir kasal bo'lsa sizlar o'tib ketishi mumkin. Xullas, mana mana shunaqa qizlar magazinlarimiz, hech kim menga shishtama demaydi. Agar yordam kerak bo'lsa chaqiraman, yordam kerak emas bo'lsa maza qilib videolarga olaman, juda ham bemalolmanda. Любой budjetga ham bor, bitta mana misol uchun mana hozir ko'rib turganingizlar bu Dior.
Bunisi bilmadim, shuni qanaqa bandika ekan. Qizlar, hozir biz keldik, ovqatlangani. Bu yerda miso sup sotiladi. Sotilmaydi, uje bufet to'ladik pulini. Necha pul to'ladingiz ana? 250. 250? 2 ta odamga 250 kron bo'ldi. Bu 25 dollar. Xohlaganimizcha yeymiz. Mana bu yerda issiqlari, men mana lavshani juda ham yaxshi ko'raman. Mana shunaqa ovqatlari. Shvetsiyada bu bufetlar juda ham popularni. Tag'in ham bu yerda ko'p assortiment yo'q. Biz boradigan joy prosta yopiq ekanda, o'shaning uchun Xudo xolis o'sha ochilganini sizlarga zo'r qilib ko'rsatmoqchiman. Bu yerda mana sushilar aylanadi. O'tirib sushilar yesa bo'ladi, mana. Hozir biz mana bunday stolda o'tiramiz-da. Mana bu eshigini ochib, xohlagan sushimizni olib yeymiz. Hammasi pulli ichiga kiradi. Faqat napitkalarga pul to'lash kerak, no biz suv oldik, chunki yomon chanqatib yuboradi-da hamma narsalari. Shuning uchun biz faqat suv ichamiz. Shunaqa joy. Anitdi, qovurli ovqatini qiladi shu sushilar. Biz juda ham yaxshi ko'ramiz bu joylarni. Bizlar hozir biz o'tirdik. Onajon yoqimli ishtaha sizga. Endi ovqatlanamiz. Men miso supini ham yaxshi ko'raman. O'zim ham bunaqa nabor qildim. Bu vegetarianskiy ekan. Hozir ichi qanaqaligini ko'rsataman. Hozir biz Mercedes'ga keldik. Mashinani CL yo'q, A klassini faqat haydaymiz, sedanini. Hozir salonga keldik. Hozir bizga kalitini olib keladi. Xudo xolasa haydab ko'ramiz. Biz onam bilan endi Mercedes'ni haydagani keldik, chunki menga xo'jayinim aytdilar, xolasaymas senga 100 mingda podpishik bo'lganda faqat xolasaymas senga Mercedes olib beraman, xolasaymas senga Range Rover Evoque olib beraman dedilar. I yana bitta mashinani aytdilar, uchinchi varianti ham bor. Kim uchinchi varianti topa olarkan, qani ko'ramiz, kommentariyaga yozib ko'ringlar. Toparmikan sizlar uchinchi mashina qaysi ekan menga? Bugun endi mashina haydab ko'raman, qanaqa ekan bilmadim. Onamga lekin yoqmayapti hozirchalik bu mashina. O'zi to'g'risini aytsam, menga past mashinalar unaqa yoqmaydi. Prosta men nimaga xop dedim bu mashinaga? Chunki bu variantlardan bittasi, i vaqtariq menga mana bu katta displeyi yoqdi. Juda ham interesni, menga yoqqan edi. Bu yangi modellarga shunaqa displeyni qilishyapti. Endi sinab ko'ramiz. Lekin menga sedanlar yoqmaydi. Balkim bu yoqib qolar, ko'ramiz endi. Thank you.
Sizde mana fikrim yomon emas. Yaxshi. Lekin men o'ylaymanki bu sal kichkinaroq. Bizga o'zi men mashinani ko'rsating. Bizga o'zi men mashinani olishimiz kerak edi. Lekin hozir ularda bu mashina yo'q ekan. Çünkü ben hozir olganim mashina o'xshaydi juda ham. Lekin sal kichkinaroq-da. Bizga o'zi mana shu CLA olishimiz kerak edi. Bizga hozir A klassni oldik. Chunki bunisi yo'q ekan hozircha. Lekin o'xshab ketadi ichlari ham o'zim ham chunki yangi mashinalarni hozir именно mana shu sedanlarnikini bir xil qilishyapti, mana shunaqa displeyli. Solishtirganda Range Rover Evoque bilan ya bu, наверное, mamamcha baribir Evoque tanlardim. Nimaga? Chunki menga baland mashina yoqadi bu bir. 2 Mercedes bilmadim. Как сказать, mana bir xillarda, ko'plarda shunaqa borki, vau, bo'ldi, mers, mana vashe yaxshi ko'radigan mashinam deb gapirishadi. Bu individualniy narsa, yana bir marta gapirib o'tganman. Bu BMW ning muxlisi qattiq bo'ladi, xuddi Real Madrid bilan yana qanaqadirlar bor-ku, futbolistlar. Bu ham men o'ylaymanki, bu shunaqa narsa. No, misol uchun, agar menga hozir xo'jayinim bir berdilar, meni haydab ko'rdilar, malika сразу aytdi, yo, dasi menga yoqmaydi, bu mashina bo'lmaydi dedim. Ana 3-chi mashinani haydayman, 3-chi mashina, lekin menga yoqadi. Uni ham haydab ko'raman qanaqa ekan. Lekin hozirgi meni o'ylashim bo'yicha birinchi o'rinda baribir Range Rover Evoque. O'shaning uchun bu mashina zo'r, lekin Evoque'dan bu ozgina baribir kichkinaroq, pastroq va ja unaqa menga to'g'ri kelmadi. Misol uchun sizga opa qaysi biri yoqyapti? Prosta ayting, qaysi biri yoqyapti? Bunisimi, mana shu haydayotganimi yo Range Rover Evoque? Bilmadim, birinchisi yaxshiroq edi shekil. Bu ham yaxshi, zo'r mashina lekin. Endi men bolali odamman-da, qarang. Orqa joyi juda ham kichkina deb qo'ying. Oldi ham katta emas. Oldi ham katta emas. Menga ko'p kecha ahamiyat qildim. Kecha qo'ygan video rolikimda to'yib o'tgan kuni bo'ladi. Bolalarim bilan anaqaga logopedga borgan kunimiz, menga ko'plar yozdiki, siz o'g'il bolalaringizni, singlingizni sizlar gapirasizmi deb keldi. Da qizlar, men singlimni ham, bolalarimni ham ko'pincha har doim emas, lekin как бы по привычке har doim bolalarimni va singlimni sizlayman. Chunki men uchun hurmat bu birinchi o'rinda. Meni ham sizlab katta qilganlar onam. Men bolalarimni juda ham hurmat qilaman birinchi o'chirda. Men ularni как личность qabul qilaman. Ular o'zgacha, то есть boshqa odam. Ular meni aytganimni har doim ham qilish kerak emas. Ularning o'zini fikri bo'lishi kerak. U o'ziga xos, то есть u odam-da, который o'zini mnenyasi bor, kichkinami, kattami farqi yo'q. O'zini mnenyasini hurmat qilish kerak. Men ona sifatida, i xo'jayinim ota sifatida unga faqat maslahat bera olamiz. Bilgan narsalarimizni o'rgata olamiz. Inshaalloh ular faqat yaxshi tomonini o'rganishadi degan umiddaman. Yaxshi tomonlarimizdan olishadi. Bizga ham birinchi o'chirda men xo'jayinim yaxshi insonlar, Allohga shukr. No birinchi o'chirda men shunaqa o'zimga anaqa borki, bolani tarbiyalashdan oldim, o'zing tarbiyalab olgan degan. Ko'p narsalarda men o'zim har doim tarbiyalab yuraman. Men o'zimni как бы yaxshi, zo'r onaman deb hisoblamayman. O'zi umuman ustimdan juda ham ko'p ishlashim kerak. Bolalarimni ham men juda ham hurmat qilaman. Ular hurmatga lozim. Allohim menga shu farzandlarni beribdimi? Demak, u farzandlarni men omonatda yaxshi ko'rib, katta qilib va hurmat qilishim kerak deb o'ylayman. Singlimni ham men juda ham qattiq yaxshi ko'rib, hurmat qilaman. Men qarang, archalari kattaligini olmishman. Sizlar albatta o'zingizlarni fikrlaringizni shu mashina bilan birinchi haydagan mashinani solishtirib, o'zingizlarni fikrlaringizni aytinglar, chunki menga ham sizlarning fikrlaringiz juda ham muhim. Agar unaqa bo'lmaganda men sizlar uchun videolarni qilmayotgan bo'lardim. Men faqat sizlarning xohishingizga qarab, sizlarga nima yoqishiga qarab videolarni qilaman. O'shaning uchun misolchim menga juda ham muhim sizlar bu mashina to'g'risida nima deb o'ylayapsizlar. Lekin mashina kichkina sirasi aytyapman. Qaysi biri sizlarga ko'proq yoqyapti?
ama menga xat kelgandi, kommentariyada men o'qigandim, shu Koreyadan meni obunachilarim bor ekan deb, to'y podpishchiklarim meni kuzatishayotgan. Men lekin buni o'qib вообще xursand bo'ldim, to'g'risi, chunki Koreyani men juda ham qattiq yaxshi ko'raman, Yaponiyani yaxshi ko'raman, Koreyani ana topoki degan riskli ishadi, o'shani вообще qattiq yaxshi ko'raman. Xudo xolasa niyat qildim, inshaalloh Koreyaga boradigan bo'lsam, obязательно o'sha yerda xollagan kuzatuvchilarim bilan uchrashsam, men вообще xursand bo'lib ketgan bo'lardim. O'zi umuman rahmat kattakon menga shunaqa chiroyli SMS'da keladi, lekin negativniylar ham kelib turadi. Men lekin to'g'risini aytsam, negativni narsalarga yoshligimdan o'rganganman, chunki menda kritika ko'p bo'lgan yoshligimda. Men buni skrovat qilib o'tirmayman, bu bor narsa, ko'plab mana kritikalardi. Maktablarda meni o'zi do'stlarim unaqa ko'p bo'lmagan. Ishonasizlarmi, Qozog'istondan meni bitta dugonam qolgan, to есть gaplashib turadigan haligacha. И O'zbekistondan ham bittagina dugonam qolgan, maktabda butunmash o'qigan bo'lsam. Chunki meni ko'p o'rtoqlarim bo'lmagan, hech chiqisha olmasdim. Ko'pda bo'lganimgacha men kritika olardim, shu tomas lishkim erkaman, lishkim kaprizniman. Ну, bilmadim, men o'ylaymanki, hozirgi yoshimda, misol uchun, kritikaga men qanaqa qarayman. Hozirgi yoshimda, misol uchun, menga kimdir kritika qilsa, men o'zimga olib ketmayman, ko'raman. Yoqmayapti, bir xil narsadan to'g'ri tushunishga harakat qilaman. Qatladir balki mito gapirayotgandirman, mito narsa qilayotgandirman, nima desa bo'ladi. To'g'ri kritikani qabul qilaman, lekin haqorat emas. Ikkinchi narsani gapirib o'tmoqchiman. Islom dinidan menga juda ham ko'p xatlar kelyapti, shu men ko'p narsani noto'g'ri qilaman. Boshim bor. Islom masalasi men uchun bu juda ham katta. Men islom dinini juda ham hurmat qilaman. O'zim bu dinni qattiq tutaman, lekin menga bu yerda hozir kommentariy yozayotgan, именно din bo'yicha yozayotgan insonlar menga o'ylaymanki, yozishdan oldin o'zingizlarni iymoningizni birinchi kuchaytirib olsanglar, keyin uje aql o'rgatish yarashar edi deb o'ylayman. Chunki menga yozayotgan insonlarga men javob ko'p bermayman, asosan din bo'yicha. И o'ylaymanki, shu agar sizlarni ilmingizlar, diningizlar juda ham kuchli bo'lganda menga yozayotganingizdagi bunaqa SMS'larni men olmagan bo'lardim sizlarga. Поэтому men sizlarga bu narsani запретить qila olmayman. И men hozir iltimos noto'g'ri tushunmanglar, shu tipa men yana noto'g'ri gapiryapman islom to'g'risida. Просто men o'zimni fikrimni aytaman, xuddi sizlar menga o'zingizlarning fikringlarni aytayotganingizdek. Lekin meni men dinimni juda ham hurmat qilaman. Bo'ldi, bu bilan tema yopiq. Yo'q, menimcha baribir Range Rover Evoque bu mashinadan ham ko'proq yaxshiroq men o'zim uchun. Hozir mana o'sha suv bo'yiga keldik yana. Endi уже salonga boramiz, уже anchagina haydadik. Уже нет смысла, сочи менге уже қызығы жоқ бу машинаны хайдаш. Отырып көрдім, хайдап көрдім. Адасы болмады. Менге онша жоқмады бу машина. Даже агар CLA-ны алғанымызда фарқы онақа катта емес, өзіңіз ham білесіз. CLA bilan A-klassi фарқы вообще катта емес. Ошан үшін bo'ladi, no, menga to'g'ri kelmadi bu mashina. Menga yoqmadi. No, ertaga xudo xolasa boramiz. U mashinani ham qiziqibman. Hozir biz kirib ko'rib o'tib ketdik u mashinani. Adasi lekin u mashina siz aytdingizki, shu Evoque bilan nima desa bo'ladi, razmeri o'xshaydi deb. U aytdiki, atigi 2 sm-ga Evoque'dan uzunroq. No, mayda 2 sm ishlamay emas-ku dedim. Но ko'rganda u anaqa shirinasiga takoy dumaloq ekanda и juda ham katta ko'rindi meni ko'zimga, bilmadim. Chunki bilasiz, men katta mashinani hayda olmayman, уже urib olganman bir marta. Katta mashinani o'shaning uchun haydab ko'raman xudo xolasa ertaga. И точно o'zim uchun analiz qilaman. Qaysi bir menga to'g'ri kelyapti, qaysi bir to'g'ri kelmadi.